Xolisa 6 soti vabshe sutekinga berib yuboradigan joyi xudo xolisa sizlarga obzor qilamiz. Masjidga yaqin, ittifoq masjidga yaqin. Assalomu alaykum ahli YouTube o'zbekim uylarini. Ashaddiy muxlislari kutib o'tirgan odamlar, mana xudo xolisa sizlarga Toshkent shahar Sergeli rayon Buyuk avlod ko'chasi qaraylar hujjatlarigacha bor ekan. 4-chi tor ko'chaga joylashgan shunday ittifoq masjid. Bilasizlarmi, Akmal domla zor domla o'zimiz yaqinimiz bo'ladilar. Shunda 200 metr 300 metr o'tganda mana zo'r mahallada shu joyni obzor qilamiz. Kuzatib turinglar. Sizlar ham joylaringizni obzor qilmoqchi bo'lsangiz, tez barakalarni qochirmasdan, tez sotib olmoqchi bo'lsangiz, aloqaga chiqinglar. Unga bunga yalinib yurish shart emas. Shunda aloqaga chiqsangiz, bir pasta borib, bir pasta video obzor qilib, primoy egasiga sotib berishga yordam qilamiz. Obuna bo'lishni unutmanglar, kommentariyalarni yozinglar. Toshkent shahar, Sergeli rayon, shunda ittifoq masjid, metro, Qo'yliq bozor hammasi yaqin joyda joylashgan joy. Mana fasadi 20 metr, ichkariga 30 metr ekan, tayyor ikkita xonalarim bilan kelishtirib berib yuboraman. Duatlar oxirigacha ko'ringlar, bottachi 3-chi uchastka qilib yuborsa bo'ladi. Qidirayotganlar bor ediki, shu mahallalarda masjid yaqin joylarda mana. Yuringlar. Endi bular 130 ming duatlar. Gaplashinglar, savdolashinglar, yarimini beraman, yarimini olmay deysizlarmi? Endi u yog'ini o'zingizlar gaplashing. Bizga xizmatlar bo'lsa, mana telefon nomerlarimiz 99li 363 0602. Bismillahir rahmonir rahim. Mana shunda kirganingizda qarang, yo'l qilingan qo'llari bor, daraxtlari bor. Pastda ikkita xona, mana bu yerda hozir shunaqa plan qildim. Mamyo tarafga bemalol mana yo'l qilib, to'rini bo'lib yuringlar, ko'rsataman. Bu yoq ikkita uchastka qurib yuborsa bo'lar ekan. 15 metriga 20, 15 metriga 10 metr bo'ladi. Ikkita darvoza qo'ysa bo'ladi. Общий 6 sotik. Bu yog'ini kerakli joydan no bo'lsanglar bo'ladi. Bu yerdan 20 mi 25 metrni tashlab, shunda bo'lasizlar, darvoza qo'yiladi, u yoqqa addenni. Kirayna kelishib qolsak, balki o'zimiz ham olib bo'lib olarmiz. Mana hujjatlari hammasi bor, qonuniy. Hech qanaqa muammo yo'q, suv, gaz, svet hammasi bor ekan. Olmali daraxtlari bor ekan. Bu yerda ikkita xona 100% bitgan, ha bo'ylarigacha kalit topilmadi, o'sha bizib o'tirmaylar dedik. Obunachilarimiz mana ko'rsatib qo'yguncha ichlarini bo'ldi ko'rinyaptimi? Tarkid qilingan palova atapeni, patolo 100% bitgan ichkarilari. Ikkita xona ekan bu yerda. Addenni mana mana shu yerda o'zini o'zingiz shunday kelib gaplashib, ham yo'tam 5-6 metr tashlab bo'lib olsanglar, addenni bir kamida 60-65 ming ketadi. Ham yog'ini bemalol 40 mingdan ikkitasini 80. Armali 150 millik turg'izsa bo'ladi, nabododi. Hamyodardenni sanuzel xonasi, katol xonasi ko'ringlar. Kimga ma'qul kelsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Reklamaga qo'ymoqchi bo'lsangiz, tepadagi nomerlarga. Operator ko'rsatingchi. Mana pastda katolda sanuzel xona, hammasi shu yerda. Bemalol zo'r ekan haqiqatan. Gaplashib olib qolinglar. Balkim 125 ga ham berib yuboradi, balkim 120 ga ham berib yuboradi. Lekin zo'r joy, Toshkent shahar Sergeli ittifoq. Shunda anu ittifoq masjiddan shunda o'tganingizda 4-chi ko'cha. Zo'r, bu yerdagi mahallalar ham seriyozli insonlar turishadi, akalarimiz yaxshi insonlar. Mahalla ham zo'r mahalla. Qo'p qolinglar, bu mahalladan ko'pchilik ola olmaydi, kim olsa yo'tlarda zo'r to'yni bu mahallalarni faiz barokat yog'ilgan mahallalar lekin barakali mahallalar. Nimagaki hech unaqa narsalar umuman yo'q bu yerda. Boshqacha, ani gaz, svet mana ittifoq xalqi biladi, bu yerda ancha qolgan joylardan baland bo'ldi. Nimagaki xalqi ham endi Allohdan hammasi. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, xizmatlar bo'lsa aloqaga chiqinglar.